Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve barakatuh. Yine bugün vaktimiz bemalol ekan, didarlaşıp biraz sohbet kılaylık dedim. Parçalarımızga avvalo bugünkü dahriylik tuzumidan qutulgan günümüz, müstakillik bayramı mübarek bolsun. O'zbek musulmonlari, o'zbek millati uchun yangi boshlanish bo'ldi. Mustaqillik juda katta manfaatlar olib keldi. Eng katta manfaat dinimizga bemalol amal qilish, dinimizni din sifatida e'tirof qilishlik bayramlaridan biri sifatida qarayman. Chunki dahriylar tuzumini ko'rganman. Dahriylar tuzumi davrida maktablarda o'qiganmiz. O'sha sistemaning ne kadar bir inson ma'naviyatiga, insonning insoniyligiga, inson ongining haqiqatlariga qarshi jinoyatlar uyushtirganlarini guvohimiz. O'sha jinoyatlarga barham berilgan kun bugun mustaqillik kuni hisoblanadi. Bu endi milliy bayramlarimizdan sanaladi. Avval ham suhbatlarimizda aytganmiz, shar'iy nuqtai nazardan İslam dininin din nomidan, şer'iy nuqtai nazar nomidan e'lon qilgan bayramları ikkita hayit bayramımız o'tdi, alhamdulillah, uni ham yaxshi o'tkazdik. Ve İslam şeriatı aqidaga zid bo'lmagan mavzularda bayramlarga ijozat beradi, xususan şu müstakillik bayramiga o'xshash, onalar bayramiga o'xshash, o'qituvchilar bayramiga o'xshash narsalarda millat bunu o'zining ijtimoiy kelib chiqishiga ko'ra nishonlashi, bir-birlarini bu kunlar bilan tabriklashlari joiz deb e'tirof qilinadi. Bu bayram biz uchun juda ko'p narsalarni berdi. Juda ko'p millatlar mustaqillikka qon orqali, jang orqali erishgan. Bu mustaqillik biz uchun go'yo mukofot sifatida berildi. Ko'p ulamolarimiz, ko'p yoshi ulug'lar bizdan oldingilarning duolari, sharofati ijobatiga biz erishdik deb e'tirof qilishadi. Chunki o'sha SSR davrida dahriylar hukm qo'lida bo'lib, musulmonlarni qo'lidan kelgancha ezib, qatag'on qilib, qamab, o'ldirib, surgun qilib, quloq qilib yurgan paytlarida ular tahajjudlarda, sajdagohda ko'zlari yosh, Allohga iltijo qilib, ey Alloh, bu ummatni kofir zulmidan qutqargin, bu ummatni zolimlar zulmidan qutqargin deb duo qilishardi. O'sha duoni inshaalloh natijasi mustaqillik bilan erishdik. Buni albatta bir-birimizga nisbatan xursandlik, bayram shukuhi sifatida tabriklashlik ma'qul ishlardan hisoblanadi. Barchamizga bu kirib kelgan dinimiz erkinligi, e'tiqod mustaqilligimiz muborak bo'lsin. Buni asrab kelajak avlodga yetkazib berishligimizda Haq taolo bizlarga kuch-quvvat, nusrat ato qilsin. Telegram kanallarimizdagi ba'zi savollarga javoblashay dedik. Hozir o'ynab kichik qo'yay. Savollardan biri qabriston oldidan o'tib ketyapkanda debdilar. Kim sunnat degan profildan menimcha qabriston oldidan o'tib ketyapkanimizda ko'pincha bayram munosabati bo'lganiga telefon ko'payib ketyapti. Shu qo'l ko'tarib duo qilish bormi? Ovozim yaxshi eshitilmayaptimi? Yozib olinglar yana, ovoz qanaqa eshitilyapti? Bir kishiga yaxshi eshitilmayapti ekan. Yozinglar, ovoz yaxshi bo'lsa davom ettiramiz, bo'lmasa yana ko'rishimiz kerak. Yaxshi deyaptilar. Xo'p. Qabriston oldidan o'tish to'g'risida Imom Muslim rahimahullohning sahihlarida Oyisha onamizdan rivoyat bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam haqlarida Oyisha onamiz aytadilarki,
Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Baqi qabristoniga chiqardilar va Baqi qabristoniga chiqib Assalomu alaykum ahlad diyar al-mu'minin derdilar. Ey mu'minlar diyori bo'lgan, ahli mu'minlar diyori bo'lgan joyga salom berardilar va inna inshaalloh bikum lahiqun, tez kunda inshaalloh biz ham sizlarga yetishamiz derdilar. Yana ba'zi duolarda Allohummarham ahlal baqi al-marqat derdilar. Ya'ni bu joyda yotgan ahli mo'min, ahli baqiyni o'zing rahmatingga olgin deb duo qilardilar. Oysha onamizdan yana ba'zi rivoyatlar bor. Boshqa rivoyat u Abu Bakr Siddiqdan rivoyat qilganlar. Ya'ni Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan so'ragan ekanlar. Qabristonga borsam nima deyay? Nima deb duo qilay deganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam salom berishlikni aytganlar. Assalomu alaykum ya ahlad diyaril mu'minin derdilar va bunda ham shu inna inshaalloh bikum lalahiqun duolarini qilardilar. Alloh rahmat qilsin, tez kunda biz ham sizlarga yetishamiz. Sizlar bizdan oldin keldinglar, biz sizlarning ortinglardan kelamiz bu joylarga degan ma'noda ibrat ma'nosida duolar qilinadi. Endi mashinada o'tib ketyapsiz, yonidan o'tib ketyapsiz. Assalomu alaykum ni aytish, bunga o'xshagan duolarni qilishlik inshaalloh bu haraj yo'q. Chunki ahli qabrlarga, ya'ni qabrda yotganlarga nisbatan duo qilishlikda hech qanday haraj yo'q. Albatta bu duolardan qabrda yotganlarga manfaat bo'ladi. Mujtahidlar biroz ixtilof qilsa-da, bizni mazhab ulamolarimiz buni manfaati bor deyishadi. Lekin boshqa din vakillarining qabristonlari oldidan o'tganda bu gaplarni aytilmaydi, ularga rahmat tilanmaydi, ularga mag'firat tilanmaydi. Qisqaroq shu bu qabr haqidagi, qabrga aytiladigan duolar haqidagi qisqaroq shu. Yana bir kishi savol beribdilar, nomlari esimda yo'q. Profilda aytyaptilarki, salom berganda deyaptilar, ya'ni namoz o'qiyotgan odam o'ng tomonga salom bersa, o'ng tomondagi assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh val malak val bashar val malak, agar imom bo'lsa val imam deyman. Chap tomonga bersam ham xuddi shundoq val malak val bashar val imom deyman. Shuni bir kishiga aytsam unaqa deyilmaydi deyapti debdilar. Bunga o'xshagan mavzularda hadislar bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam namozda salom berishlikda kimlarni niyat qilib salom berishlik to'g'risida rivoyatlar bor. O'sha rivoyatlarda jumla bilan aytish emas, niyat aytilgan. O'ng tomonga salom berganingizda o'ng tomoningizdagi kiroman katibinni bittasi, ya'ni yaxshi amallaringizni yozib boradigan farishtaga salomni qasd qilinadi. Va namozda turibsiz, o'ng tomoningizda musulmonlar jamoasi bor, ularni ko'rib ularga ham salomni qasd qilasiz. Til bilan aytilmaydi. Val malak val bashar deb aytilmaydi. Yoki imom to'g'ringizda bo'lsa, yoki imom taraf o'ng tomoningizda bo'lsa, imomni ham qasd qilinadi. Ularni ham nom-nom aytilmaydi. Til bilan aytilmaydi. Salomning qasdi o'shalarga ekanligini niyatda o'tkaziladi. Mana shu. Muhim shu savol ma'nosida bergan savol bergan birodarimizga bu javobni berib qo'yaylik. Shu to'g'ri gap. O'ng tomoningizda imom bo'lsa, imom farishtalar, farishta va bashar insonlarga, musulmonlarga salom qasd qilinadi. Chap tomoningizda ham kim bo'lsa, o'shalarga qasd qilinadi salom berilayotganda. Agar imomni to'g'risida bo'lsangiz, ikki tomonga ham imomni, ham farishtani, ham basharni qasdi bilan salom beriladi. U salomda til bilan assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh deyiladi bo'ldi. Lekin ularga ya'ni malak, bashar va imomga tilda aytilmaydi. Imom, malak, bashar degan lafzlar aytilmaydi. Shu Solih Qurbon degan ukamiz, bizni bu jiyanimiz hisoblanadi, meni ammamni o'g'li Sardor. Yaxshimisizlar Sardor? Safarlar yaxshi o'tyaptimi?
o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Savol: assalomu alaykum. Bir nechtasi Yusuf Kabzonga Xudo rahmat qilsin degan gaplarni tilayapti. Ya'ni yozyapti. Shu to'g'rimi deyapti shekilli. Shunga fikringizni aytsangiz deydi. Deyapti ekan. Ya'ni shaxsiy fikr emas, shariatni fikri bor. Shariat bunga o'xshagan narsalarga keskin choralarni qo'ygan. Illam tastagfir lahum 70 marratan la yaghfirallohu lahum degan Alloh taolo Qur'oni Karimda. Munofiqlar to'g'risida, mushriklar to'g'risida, musulmonchilikka umuman aloqasi bo'lmagan, o'zini xristianman, yahudiyman, nasroniyman, ateistman degan va aniq munofiqligi aniq bo'lgan odamlarga istig'for aytilmaydi. Alloh rahmat qilsin deyilmaydi. Alloh taolo ularni rahmat qilmasligini Qur'oni Karimda ochiq-oydin aytgan. Alloh men rahmat qilmayman degan va'dasiga Alloh rahmat qilsin deyishlik ijobat bo'lmagan duoga amin deyishlikka o'xshaydi. Alloh taolo ba'zi narsalarga keskin choralarni aytgan. U choralar o'sha kofirlarga, mushriklarga istig'for aytmaslik. Yusuf Kabzon yaxshi odam bo'lgan bo'lishi mumkin, kimlarningdir nazdida. Ya'ni Yusuf Kabzonni ham hurmat qiladiganlari bor, ya'ni dunyo shunday bir dunyoki, hammani o'ziga yarasha hurmat qiladigan odamlari bo'ladi. Yusuf Kabzon biroz puli ko'pligi uchun mafiyani ichida gapi o'tadiganroq odam edi. Bu Beslan voqealarida, Beslanda Beslanmas. Bu Moskvadagi kinoteatr. Otilmaydi kinoteatrni. O'sha kinoteatrni bosgan chechen terroristlari terror uyushtirishgan, kirib ichkarini portlataman deyishgan. Ya'ni butun dunyo terroristlar degan jumla bilan musulmonlarni qasd qilishadi-yu, biz bu islomga zid narsa deb bilamiz. O'sha paytda Solih o'sha Yusuf Kabzonni kirgizishgan. Kirib o'tdagi o'sha kim edi? Chechen bolalar bilan kirib gaplashgandi. Shunda mafiyani bolalarini aytgan, Chechendagi falonchi mafiyani taniysanmi? Pistonchi mafiyani taniysanmi deganda ular sen Rasulullohni taniysanmi deyishgan Kabzonga. Xullas shunaqa odam. Endi bu o'zi artist, puli ko'pligi uchun, shaxsiy jamg'armasi borligi uchun, mafiyalar bilan aloqasi borligi uchun, mafiyalarning uylariga borib, to'ylarida, yig'inlarida ashulay aytib berganligi uchun Yusuf Kabzon. Lekin unga Allohning rahmati bo'lsin deyish musulmon aqidadagi odamlarni ishi emas. Biz unga ta'ziya bildirmoqchi bo'lgan odam, yaqin tanishi bo'lsa, senga ta'ziyamni bildiraman deyish bilan kifoyalanish kerak. Unga nisbatan Allohning rahmatini tilab bo'lmaydi. Xo'p. Savollarimiz bo'lsa, savol-javob qilamiz. Qishlog'imizda man Karkidon qishloq masjidi bu, yuqorilarni ta'mir qilindi. Gullar, ya'ni eski naqshni biroz boshqacharoq uslubda bizda Nurali, Nurulloh degan bir naqqoshimiz borlar. Shu kishi chiroyli qilib bezadilar. Masjidimiz alhamdulillah ancha yaxshi saviyaga kelib qoldi. Endi polini yangilab, gilam solish rejamiz bor. Bu rejani amalga oshirib olsak chiroyli bo'ladi, Xudo xohlasa. Savollar bo'lsa, gaplashamiz. Men yana bitta savol, Telegramdagi savol esimga tushdi. Kim bir ayol kishi yozibdi, ummi kimdir degan ayol, xullas. Domla nimaga debdilar? Nimaga odamlarni aldaysiz? Aldaysizlar.
Telegram kanalingizga kirsak, bitta hikoyani boshlab qo'yasizlarda, hikoyani eng qiziq joyiga kelganda davomini falon linkdan o'qing deysizlar. Bosib kirsak, boshqa kanalga kiradi. Unda u hikoyani davomi bo'lmaydi. Odamlarni aldamanglar ey debdilar. O'qiganda biroz kulgi oldi meni ham. Biz unaqa Telegram kanalimizda unaqa ish qilmaymiz. Lekin Telegram kanallarda shunga o'xshagan virusni reklama degan tushuncha bor. SMM shtatlarida shunga o'xshagan narsalarni qo'llanishadi. Ya'ni bir kanalga kirsangiz, 10 ta odamdan yo'q deganda 4 ta 5 tasi o'sha kanalga a'zo bo'ladi. O'shaning uchun kanalga kiritishlik uchun bunga o'xshagan usullarni qilishadi. Hozir bu xunik Telegram kanallarida bunaqa reklamalar bor. Eng xunik gaplarni ham qilishadi. Falonchining faxsh rasmi tarqalib ketibdi. Quyidagi linkka kiring deydi. Kirsangiz, unaqa gap yo'q bo'ladi. Siz o'sha kanalga a'zo bo'lishingiz uchun shu ishni qilishadi. Bular soxtakorliklar, faxsh orqali bunaqa ishlarni qilish, aldov orqali bunaqa ishlarni qilish joiz emas, shariat qaytaradi. Manfaatli, foydali narsalarni musulmonlar uchun foydali, odamlar, insonlar uchun manfaatli narsalarni qo'yib boraverish kerak. Sizni bitta odam tinglasa ham, bir dona odam tinglasa ham, o'sha manfaat topsa, shu inshaalloh sizga foydasi bo'ladi. Endi hech kim tinglamasa ham, siz o'z vazifangizni qilib boraversangiz, vazifangizdagi mas'uliyatga javobgarlikdan qutulasiz. Qiyomat maydonida Alloh subhanahu va taolo hammani yig'adi. Mahshar hashr bo'ladigan joy degani, hamma tirilib yig'iladi. Alloh subhanahu va taoloning huzuriga hamma Haq taolo o'sha kunda hammani bitta-bittadan hisob qiladi. O'sha hisob kuniga payg'ambarlar ham borishadi. Ba'zi payg'ambarlarning ergashgan ummatlari 10 ta, ba'zisiniki 2 ta, ba'zisiniki 1 ta, ba'zisida o'zi yakka keladi. Biror dona ergashgan ummat bo'lmasdan o'zi yakka keladigan payg'ambarlar ham bo'ladi. O'sha payg'ambarlar o'zlarining vazifalarini to'la-to'kis ado qilgan zotlar bo'lishadi, lekin ularga ergashadiganlar bo'lmagan. Ular ergashmagan. Bunga payg'ambarlar javobgar bo'lmaydi. Ben bu misolni umumiy e'tiqod, iymon, hidoyat ma'nosida keltiryapman. Telegram kanallarida ham shunga o'xshagan narsalarga biz e'tibor berishimiz kerak. 100 minglab, 200 minglab, 500 minglab a'zosi bor Telegram kanallarda asosan ko'paytirishga urinish shunga o'xshagan provokativ ishlar bilan, fahsh holatlar bilan, yolg'on bilan harakat qilgan kanallar ham bor. Bu shar'iy nuqtai nazardan yolg'on bilan bunga o'xshagan narsalarga urinish joiz emas. Xo'p. Robbimqul Isakulov. Savolimga javob bersangiz xursand bo'lardi. Musannaf Adhamni aynan qayerda? Fitnaga hozir. Fitnaga sabab bo'luvchi harakatini sezdingiz. Diniy qo'mitaga nisbatan o'qilmayapti-da shu. Davomi qattan chiqadi endi buni. Xullas Musannif Adhamning aynan qayerda fitnaga sabab bo'lgan faoliyatini ko'rdingiz yoki sezdingiz deyaptilar. Men buni bugun aytmayapman. Musannif Adhamni boshiga tushgan mushkulotiga Alloh taolo osonlik bersin. Bu mushkulot ba'zan darajat bo'ladi. Xato qilmagan bo'lsa Alloh taolo bu mushkulotlar orqali darajatini ko'taradi. Xato qilgan bo'lsa kafforat bo'ladi inshaalloh. Musulmon odam bunday musibatlarda albatta qandaydir yutuq bilan chiqadi. Buni hech shubhamiz yo'q, aqidamiz, e'tiqodimiz. Lekin Musannif Adhamning faoliyatlari to'g'risida avvaldan meni o'zimni pozitsiyam bor. Musaboshi sifat. Ya'ni siz qo'shilmaslikka 100% haqqingiz bordek, men ham bu fikrni aytishga 100% haqqim bor. Musannif Adham fitnachilarning imomi edi. Rahim Turdini toza ma'noda imomi edi. Yo'lboshchisi edi. Rahim Turdi bilan juda yaxshi aloqada edi va unga
zihin orti, ya'ni fikr orti, orqa tarafdan turib qo'llab-quvvatlov ishlarini olib borardi. Qo'pol qilib aytganda, madaniy odoblik postlar o'zining sahifasida va eng jirkanch fikrlar musannifning fikrlari ko'proq Rahim Turdining fikrlari orqali chiqardi. Buni menda shaxsan o'zimda yozuv chizuvlari bor. Menga nisbatan qilgan tuhmatlarida musannif Adhamning qo'li borligini bo'yniga qo'yganman. Bu gaplar bor gaplar. Endi uni boshiga tushgan musibat bu gaplarni hozir emas, bundan oldin aytib kelganligimga dalolat qiladi. Men hozir aytmayapman bu gapni. Hozir menga masalan hali ham aytdim. Qo'limda imkoniyatim bo'lsa, musannif Adhamga o'xshaganlarni yuzma-yuz olib kelib suhbatlashib, gaplashib aytaman men. Gaplashasanmi deyman, necha marta aytdim shunga. Olib kellaring, qani gaplashaylik. Nimaga tuhmat qiladi menga? Yoki nimaga imomlarga tuhmat qiladi? Nimaga imomlarni saroy mullasi deydi? Nima uchun imomlarni obro'sini obro'sizlantirishga harakat qiladi? Ommaga tashaydi, ya'ni johillarga yem qilishga harakat qiladi. Nimaga? Nima maqsad bor? Nima bemaqsad emas-ku ishlar? Haqni gapiryapman degan da'vo hammada bor. Hammada bor. Che Gevara ham haqni gapirgan, o'ldirishgan Che Gevarani. Che Gevarani bilasiz-a? Haqiqat parvar bo'lgan. Lekin uni yo'nalishi bilinadi kimga qanaqa yo'nalishda bo'lganligi. Hozir gapiryapti. Ya'ni yana Ahmad Abdulloh degan bir profildan bir birodarimiz yozibdi hali. Musannif Adhamlarni qamalishdi, meni qo'lim bormish. Men meni qo'lim bilan qamalganishmish. Mana shu saviyadagi odamlar, ya'ni bu davlat bo'lsa, butun boshli struktura bo'lsa, nizomi bo'lsa, qonunlari bo'lsa, o'zini ichki ishlari, milliy xavfsizliklari, prokuraturasi, sud tizimi bo'lsa, qanaqasiga u bitta odamni gapi bilan bir anaqani qamaydi. Bu davlat o'zi nima qilayotganiga o'zi javobgar. Davlat qilgan ishga qandaydir fuqarolar javobgar bo'lmaydi. Siz o'shani gapirganingiz uchun shunaqa qilishdi buni, deyapti bittasi. Rahim Turdini gapiryapman. Necha marta gapirdim, yuribdi-yu. Bu havorijlarni tushunchasida shu gap bor edi. Havorij degani man bu gap gapirganlarni havorij demayman. Misrda Abdulloh Zufar haqida aytayotgan gaplari musulmonlarga zarar deb tushunganim uchun unga raddiyalarni berdim. Avvalroq xato yo'ldagini, havorijiy tushunchada musulmonlarning zarariga ishlaydigan bola ekanligini gapirganimdan keyin bir qancha muddat o'tgandan keyin Misrda uni qamashdi, ichkariga olishdi. Tarafdorlari nima dedi? Abror Muxtor Ali qamatdi dedi. Ahmad Abdulloh profilga kirgan bo'lsangiz, sizga tegishli. Shunaqa saviyadagi odammisiz siz? Sizni men tuppa-tuzuk, tushunchalik, biroz ziyoliroq qatlamga qo'yardim. Qarang tushunchangizni. Deyishyapti deb yozyapti. Deyishyapti emas, deyapmiz deng. Abror Muxtor Ali musannif Adhamni qamatdi, deyishyapti deb yozyapti. Deyishyapti emas, deyapsizlar. Sizlar deyapsizlar. Meni shunaqa kuchim bor ekanki, shunaqa quvvatim bor ekanki, Misr ichki ishlariga daxil qilib, Abdulloh Zufarro olib kirib, zindonga qamatib qo'yibman, qamoqxonaga. Shunaqa kuchli odam ekanman men, bilmay yurgan ekanman o'zimni. Musannif Adhamni men qamatganimishman. Meni quruq gapim bilan qamashar ekan musannif Adhamni. Hech saviyanga urib qo'yay deydigan odam yo'q. Hamma narsa qog'oz yozuvda bo'ladi. Hamma narsa arxivda saqlanadi. Hali hammasi ochiladi. Nimaga qamalyapti? Nimaga olib kirishyapti? Nimaga chiqyapti u? Meni ba'zi narsalar o'ylantiradi siyosiy ma'noda. Men ham siyosiy fikrlarga xabardor bo'lishga harakat qilaman. Usmon Haqnazar nomi bilan Usmon Haqnazar nomi bilan turkum maqolalar
çıkardı. Eşilerde bulsa 2000 neçinci yıllarda, 2004'den bir yağıda mı, 2002'den bir yağıda mı? Vallahi halam isimde yok, hülle şu oralıkta. Osman Haknazarlı hükümet içindeki, yani Özbekistan hükümeti içindeki vatanparvar cemaat, ular içki sırlarını bilip makale kılışadı, kattandır aylanı barıp muhalifatta yürgen Muhammed Salih'nin sahifelerde çıkadı. Okup yürerdik, kurup yürerdik ve ben tahmin kılardım. Tahmin kılardım. Bu aynen Muhammed Salih'ın özü buluş gerek. Degen tahminlerimi kılardım. Etrafımdaki adamlar bilerdi, yapardım bu yapıları. Siyasi kararlarda bunlar ham. Keyin nima bo'ldi? Orada Baba Murat Abdullah degen bir birodarimiz qo'lga tushdi ve Usmon Haqnazar nomidagi maqolalarni o'zi yozganlikda. Men ayrimlarini dedi u. Ya'ni yana bor demoqchi. Yana bo'lganda chiqardi, chiqmayapti endi. Ya'ni Baba Murat Abdullah tan oldi. Usmon Haqnazar tahallusi ostida turkum maqolalar bergan. Va buni Muhammad Solih muxolifatdagi akamiz nazoratida bo'lgan. O'ziga kerakli ma'lumotlarni o'zi qo'shgan. O'zi haqida gaplarni o'zi yozgan. O'zi post qo'yib, o'zi like qilgan ya'ni. Nima demoqchi bo'lganim tushunyapsizlar. O'zi post qo'yib, o'zi like qo'ygan odamlar. O'sha Usmon Haqnazarning bir maqolasida O'zbekiston ichidagi Facebook tarmoqida, ijtimoiy tarmoqda ancha aktiv bo'lgan shunaqangi blogerlarga tashakkurnoma bor edi. O'sha tashakkur nomada biz sizlar bilanmiz, biz sizlarni kuzatib turibmiz, sizlar bizning odamimiz sizlar, sizlar bizga qarashli insonsizlar, bosinglar gazni degan qo'llov, quvvatlov gaplar bilan ro'yxat berilgan. Ro'yxatlar ichida birinchi o'ntalikda musannif bor edi. Musannif Adham bor edi. Ya'ni siz bizning odamimizsiz degan edi muxolifat. Muxolifatda odami bo'lish jinoyat emas, to'ppa to'g'ri muxolifat bo'lish mumkin hammi? Sizdan muxolifat bo'lishingiz mumkin, sizga men ham muxolifat bo'lishim mumkin. Muxolifat madaniy suratda zo'r narsa. Muxolifat demokratik tamoyillarning rivojlanishidagi asos. Lekin muxolifatga a'zoman, muxolifatga tegishli odamman deb noqonuniy yo'llar bilan provokatsiyalar qilish, imomlarni, peshvolarni umuman siyosatga aloqasi yo'q imomlarimizni obro'sizlantirish haddan oshish hisoblanadi. Mening fikrim bu. Qo'shilmaslikka 100% haqqingiz bor, bu gapni gapirishga 100% haqqim bor deb o'ylayman. Mening gaplarim shaxsiy pozitsiyamni bildirgan fikrlar. Shaxsiy fikrlarim bu. Bir minut bir mehmonlarimiz bor edi, shuni kuzatib qo'yayman. Agar rozi bo'lsanglar, 2 minutda kelaman. Uzr so'rayman, mehmonlarimiz bor edi, Toshkentdan kelishgan, kuzatib qo'ydim. Xo'p, musannif Adham to'g'risida suhbat qildim avvalroq. Tushunish xohlagan odam tushunadi, tushunish xohlamagan odam tushunmaydi. Troll hujumlari jiddiy suratda uyushtirilyapti hozir shu kunlarda. Provokatsiyaga ehtiyot bo'laylik, birodarlar. Inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. Hammasi inshaalloh iziga tushadi. Bularga ham Alloh taolo yengillik bersin. Hozir inshaalloh meni taxminim bo'yicha, meni kuzatishlarim bo'yicha unaqa qiynoqlar bo'lmasligi kerak. Alloh nasib qilsa, Xudo xolasa
madaniy suratda chiroyli suhbatlashib qo'yib yuborishsa kerak. Yaxshiliklar, yangiliklarni kutib qolamiz. Fitna ma'nosi men o'zim guvohi bo'lgan narsalarim bor. Yuzma-yuz agar chiqsa, musannif adaham chiqsa, shu savollarni berayotgan birodarlarimiz aytgan gapingizni orqasida tura olsangiz, inshaalloh musannif adaham chiqsa, gaplashib meni oldimga olib kelinglar. Yuzma-yuz o'tirganda yuzma-yuz jonli muloqot qilib men isbotlayman uning fitna fasod ishlarini. Musulmonlarga zarar berib qilgan ishlarini isbotlay olaman. Qo'limda dalillarim bor unga nisbatan, musulmonlarga nisbatan zarar yetkazganini. Uni qonun doirasida jinoyat deb bilmayman. Erkin fikrlilik deb aytish mumkin, lekin musulmonlarning shiorlariga zarar yetkazadi bu. Musulmonlarning peshvolarini obro'sizlantirishga urinish bo'ladi bu. O'sha muxolifatni kimidir ekanligining dalillaridan biri bu. Ya'ni kimidir ekanligi jinoyat emas, muxolif bo'ling, bo'lavering, yaxshi. Lekin siz muxolif bo'lganingizdan keyin sizga muxolif bo'ladigan odamlarni ham hurmat qiling. Eshting gapini? Hozir bu kunlarda bu gaplar asli kerak emas. Najot bersin, duo qilamiz. Yaxshilik bilan tugasin hammasi. Yaxshilikka qovushsin. Oilasining bag'riga qaytsin. Lekin so'ralgan gaplar bugungi kundagi hashtag masalalarida ko'zingizni ochinglar. Bir insonni haq huquqlarini himoya qilish yaxshi ish, lekin fitna fasodga sabab bo'ladigan zamin hozirlashlikka xizmat qilib qo'ymaslik kerak. Ortiqali Qosimov, gilam solishga yordam beramiz debdilar. Juda yaxshi bo'ladi. Aloqaga chiqing. Biz masjid uchun, Allohning uyi uchun aytgan odamlarning gapidan, tilidan ilintiramiz. Asli unday emas. Bu savobli ish, ajrli ish, sadaqa-i joriya hisoblanadi. Inshaalloh masjid uchun yordam bergan odamlarning jannatda qasrdan uylari bo'ladi. Temur Rohataliyev degan birodarimiz, quyon go'shtini yesa bo'ladimi? Bo'ladi. Sobirjon Nigmanov, Abdulloh Zufarni prezident Erdo'g'onda nima xusumati bor? Qiyomatda xusumatlashaman deganda eshitib qoldim debdilar. O'sha sal shizofrenik diagnozi bor. Abdulloh Zufarda shizofrenik diagnoz bor. Shizofren bola. Shizofren degani bu shizofren bu jinnilik emas. Shizofreniya bu o'zini yagona deb bilish, hammadan ustun ko'rish, har qanday avtoritetdan ustun turaman, hamma menga bo'ysunish kerak, hamma menga itoat qilish kerak degan tushunchada havoda yurgan odamlarga qo'yiladi bu. Diagnoz shizofreniya va bu sohaning egalari aytadiki, shizofren odamlarning 40-50% o'ta zakiy odamlar bo'ladi, zirak odamlar. Odamlarni qanday qilib o'ziga rom qilishni biladigan odamlar bo'ladi. Shunaqa shizofren Erdo'g'on bilan qanaqa husumat bo'lishi mumkin? O'zi yagonaman deb o'ylayapti-da bu Erdo'g'on ham bunga ergashish kerak. Bu ulamolar u yoqda qolsin, salaf ulamolar u yoqda qolsin, hatto sahobalarning gapini emas, men Rasulullohning gapini olaman degan bolada bu. Sahobalardan ham o'tib, yuqoriga o'tib, men Rasulullohning gapini olaman men. Kullun yu'khadu qawluhu aw yutrak illa sahibi hadhihi al-qabr deb Imom Malikning gaplarini misol qilib, shu gapni gapirgan edi. Shunaqa odam e'tibor bermaysiz. Sardor Salim bilan chiqamiz kelibdilar. Hello bro. Savol bo'lsa bering.
Sardar Salim. Hasanul Muqri birodarimiz bugungi ummatning eng qahramon kishilaridan. Bu birodarlarimizni suhbatlarini, darslarini, maslahatlarini olganlar kam bo'lmaydi. Hali bir Laylo Yunusova degan profildan savol berishgan edi. Kimni tavsiya qilasiz, kimni maslahat qilasiz deganda, mana shu zotlar, shu ulamolarimiz ummatning yulduzlari, bugungi kundagi peshvo zotlar, shularga ergashish kerak. Undan tashqari Hazrat Sheyx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning merosxo'rlari bor. Sheyx Ismoil hafizahulloh borlar. Bu kishilar ham ilm darg'alari hisoblanadi. Bular ham ummatning ishonchli musulmon peshvolari. Shulardan maslahat olib, shularning yo'li bilan yurishimiz yaxshi bo'ladi biz o'zbek musulmonlarimizga. Anwar Ahmad degan birodarimiz bor. Arabik uzni asoschilaridan. Bu zotlarga ham ergashishimiz kerak, maslahat shulardan olishimiz kerak. Abdulbosit To'ychiyev degan bu troll. Yo bugun yo kecha ochgan menimcha shu. Mana shunaqangi troll ko'payib ketdi. Ochishadi, provokatsiya qilishadi. Provokatsiya fitna qilishadi va sizga o'xshab fitna qiladilarmi deb savol berishadi. Bozorda men erkakman deb baqirayotgan dollarchi xotinga o'xshaydi shular. Oftobga tushib qoldi, shuning uchun beraq qolib qo'yganman. Skandar Satvaldiyev. Nima va'da qilishdi? Yo naqd to'lashdimi? Kimga beryaptilar bu savolni? Menimcha qo'y bozori kirib qolgan bo'lsa kerak. Bu yoqqa yozib oldilar. Botir Baxtiyorjon o'g'li Nomonov degan birodarimiz. Qora aka, maktab formalari masalasi nima bo'ldi debdilar. Men maktabda ishlamayman. Ta'lim tizimida ham ishlamayman. Maktabdagi forma masalalariga meni mas'uliyatim yo'q. Men shar'iy nuqtai nazardan balog'atga yetgan qizlarimizning satr avratda yurishlari farz ekanligini bilaman. Mendan so'ragan odamga shu gapni gapiraman. O'zim maktabda ishlamayman. Maktabda formalarni tasdiqlash jarayoniga ham aloqam yo'q meni. Men qaytaraman. Maktab formalari tasdiqlovchi jamoaning a'zosi ham emasman. Mendan kim so'rasa, Alloh subhanahu va taolo satr avratni farz qilgan deyman. Nosirxon Muhammadjanov, Abror aka shu ko'p suhbatlaringizdan ba'zilar dushmanlik qilmaganmi debdilar. Dushmanlik bor. Kuniga 10-15 ta seni o'ldiramiz degan xat olaman kuniga. Kallangni olaman deganlar ham ko'p. Lekin birortasining kallasi yo'q. Kallasi yo'q odamlar meni kallamni olmoqchi bo'ladi. O'ziga bu kalladan kalla yasamoqchi shekilli ular. Trollarni ko'proq shunaqa harakat qilishadi. Yana qizig'i yonimda yurgan yaqin odamlarim, yaqin menga yaqin bo'lgan qo'pol qilib aytganda mendan qarz olib, hayotida eng og'ir kunlarda mendan yordam olib yurgan bolalar troll profil ochib olib meni haqorat qilib yurgan ekan, ushlab oldim bittasini. Qoyilmisiz? Shunaqa ishlar ham bo'ladi, ko'zingizni oching. Ijtimoiy tarmoq real hayot emas, lekin ichki dunyoni ochadigan joy. Yuzini berkitib olib turib haqorat qilayotganlar bor, yuzi bekitib olgan, o'ta og'ir gaplarni gapirayotganlar bor, shularda nifoq alomati bor. Og'ir gaplar, fisq gaplar, yomon gaplar musulmonning odati emas. Buni gapirishlikda yuzini berkitib olishligini sababi hech kim tanimasin. Gapiraveraman deydi. Lekin qiyomat bor, oxirat bor degan tushunchalarda zaif, qalbida zaif. Unaqa muroqaba yo'q. Unaqa haqoratlardan yuzma-yuz turib ayta olmaydigan gaplarni troll profillar bilan aytishadi. Bunga o'xshagan narsalar bor.
Nasriddin Afandi degan profil ochib olib, meni o'zimga tilyog'lamalik qilib yurgan yaqin yonimdagi bola Nasriddin Afandi deb profil ochib olib, ha, tog'utni laychalari, saroy mullalari qilib haqorat qilib yotibdi. Esdan chiqib qopti u troll profilni, men bilishim. Mashta odamlar ham bor, ehtiyot bo'lasizlar. Ya'ni dushmanlik bor, lekin men hech kimga inshaalloh dushman emasman. Sardor Salim, hello ustoz debdilar. Shogird bo'ldi mana. Sardor Salimni shogird qildim men o'zimga. Savol yo'q. Savol bera olmaysiz hamda. Savol berish uchun ozgina kalla bo'lish kerak. Ikkita odam savol bermaydi. Hamma narsani biladigan yoki hech narsani bilmaydigan odam savol bermaydi. Yana ustimdan yozib bermang debdilar. Sizni ustingizdan yozish uchun ustingizda o'tirgan bo'lishim kerak. Men sizga o'xshaganlarning ustida o'tirishlikdan o'zimni imtino qilaman. Va yozib berish masalasi sizni tushunchangiz u. Siz shunaqa deb o'ylaysiz. Bir kasbga aytishgan ekan. Bir xum tillo topib olsang nima qilasan desa, kasb mana shu yirtiq maqsimga yamoq savolaman degan ekan. Bir xum tillo topib olsa shunaqa tushunchada u. Yangi maqsa olish tushunchasini xayoliga keltirmagan u. O'zi maqsi do'st, maqsiga yolchimaydi, maqsi yirtiq, puli uni uchiga, buni uchiga yetmaydi. Bir xum tillo topib olsang nima qilasan desa, maqsimni yamab olaman debdi. Ha, bir xum tilloga yangi maqsa olib bemalol yashasa bo'laveradi. Sardor Salim ham shunaqa, faqat yozib beradi deb o'ylaydi. Sardor Salim rahim turdi tushunchadagi, mana hozir shu mezonni gapiryapti. Rahim turdi ham bir anaqaga karmana iyib chaqirsa, Abror Muxtor Ali yozib berdi dedi-yu. Abu Muslimni ham kimdir chaqirgan ekan, men yozib beribman. Yomon 8 ta ekanda qo'lim meni. Yoki Abror Muxtor Ali bir 9 ta bo'lsa kerak. Hamma narsaga ulguradi. 1000 narvon pastga tushishim kerak Sardor Salimga o'xshaganlarni yozib berish uchun. 1000 narvon pastga tushib, pastdagi narsalarni olib yozishim kerak. Nima maqsadda yuribsiz-ku biz Sardor Salim? Siz hali ham yamoq maqsad olaman deb yuribsiz. Siz miyadagi yirtiq joylarni yemang. Miyada biroz yirtiq joy bor, Sardor aka, ukam, bratishka. Keyin birodarlar, bizning sahifamizda va boshqa sahifalarda ham haqorat qilmanglar. Haqorat masalaning yechimi emas. Haqorat bu bizga o'zlarini muxlis deb bilayotganlar, do'stlarimiz, birodarlarimiz, yaxshi insonlar ham bor shularning ichida. Haqorat to'g'ri argumentga soya soladi. Ya'ni to'g'ri argumentingizga haqorat orqali soya solib qo'yasiz. U chekada qolib ketib qoladi. O'shaning uchun to'g'ri argumentga qo'llab-quvvatlovda turing, haqoratga o'tmang. Noto'g'ri gapirayotganlar o'zlarining kimligini, o'zlarining nima asosda saviyada ega ekanlarini bildirib borishaveradi. Mana Sardor Salim meni yozib bermang deyapti. Shu saviya buniki. Yirtiq miya bilan yuribdi. Orasida havo o'tib turibdi. Skvajnak deydimi, nima deydi? Ruschasiga? O'zbekchasiga ajoyib lug'ati bordi shuni. Nima edi? G'irg'irmi? Shunga o'xshagan bir lug'ati bor edi. Shunaqa joyda o'tirib qolgan bechara. O'zini o'zi ko'rsatadi. Shuning uchun haqoratga o'tmanglar, birodarlar, iltimos. Kamoliddin Rahmatov, Shayx Sodiq Samarqandiy haqida ma'lumot bersangiz, iltimos ma'ruzalarini eshitsak joizmi debdilar. U inson haqida gapirganman. Hozir bugungi kunda faoliyatimni kuzatmayman, tekshirmayman. Bir paytlar mazhabga bo'lgan e'tibor, mazhabning quvvati to'g'risidagi fikrlarga biroz sabotaj e'lon qilgandik. Maqolalarini eshitgan edim, ko'rgan edim, menga ko'p odam jo'natgan.
unga javobimni berganman. Undan keyin ular to'g'riladimi, yo'qmi bilmayman. Bu bunday holatlarda yana qaytarib aytaman, imkon qadar chet davlatlarda yurgan va uyushgan, ya'ni gruppavoy bo'lib, ya'ni gruppalashib, jamoaviy bo'lib faoliyat yuritayotgan odamlarni ko'plaridan ehtiyot bo'lgan ma'qul. Men aynan Sodiq Samarqandiy haqida gap gapirmayapman, mutlaq aytayapman. Chunki bunaqangi tashkiliy ishlarga finans qaynog'i, finans manbalari kerak. U finans manbalari kim tomonidan berilsa, o'sha manbalarning fikrlari tarqatiladi. Siyosiy qarash bu. Islom tushunchasi dunyo qarashida hali aytganimdek, o'zimizda bo'lgan imomlarimiz, peshvolarimiz, ulamolarimizning fikrlari kifoya qiladi. Mazhab to'g'risida har turli fikrlar masalasida odamlarni bo'sh katta maydonga chiqarib yuborib, jilovsiz kim xohlagan ishini qilaverishlikka qo'yib qo'yishlik to'g'ri emas. Bu haqida men to'xtalganman, o'sha to'xtalgan fikrlarimni mazhab haqidagi suhbatimni eshitsangiz, o'tta bor hammasi. Haydarbek Muhammad, Ziyoviddin Rahim, Musannif Adham tutilishi to'g'risida nima fikrdasiz? Haydarbek Muhammad haqida fikrim bor meni. Haydarbek Muhammad, bu joyda meni sizlab yozyapti-yu bu bola. Haydarbek Muhammad nima fikrdasiz deyapti-yu. Boshqa joyda bu meni munofiqdan olib, tog'utdan olib, xohlagan gapini gapirgan bola. Haydarbek, nechta yuzingiz bor sizda? Haydarbek Muhammad. Nechta yuz bor sizda? O'sha tashqaridagi aytayotgan gapingizni bitta ham aytavering. Bu bir. Ikkinchidan, Ziyoviddin Rahim Musannif Adham tutilishi to'g'risida bir soat suhbat qildim men. Kech qopsiz. Imom minbariga chiqib, xalq mayda savollarni beraveribdi-da. Aytgan mavzuida savol beraveribdi, beraveribdi, keyin joniga tegibdi imomni. Voy, menga qaralaring. Foydaliroq, butun ummatga foydali, yaxshi ilmga aloqador savol beringlar. Ha, deb shunaqa savol beraverasizlarmi? Desa hamma jim bo'lib qopti. Keyin imom kimda savol bor desa, bittasi qo'rqib qo'lini ko'taribdi. Ha, nima savol desa, Ashobi Kahfning iti erkak bo'lganmi, urg'ochi bo'lganmi debdi. O'zi bir soat shu haqida gapirgan o'zi. Haydarbek Muhammad, Ziyoviddin Rahim, Musannif Adhamlarga Alloh najot bersin. Umumiy xulosam shu. Fitnali mavzularda ularni qahramon qilib yasamang. Haydarbek Muhammad, sizni bilaman kimligingizni. 200lik, 800lik qilmang. O'g'il bola bo'ling, o'g'il bola. Qanday bo'lsa shunda turavering. Bu yoqqa borib turib haqorat qilasiz, bu yoqqa kelib biz sizlaysiz. Erkakmisan, erkak bo'lgin, Haydarbek, erkak bo'lgin. Nosirxon Muhammadjanov, qandaydir sizga davlat himoya berish kerak. Iymon haqida ma'lumotingiz yo'qmi Nosirxon aka? Al-qadaru khayrihi va sharrihi min Alloh ta'ala. Al-qadaru khayrihi va sharrihi min Alloh. Yaxshilik, yomonlik Allohdan degan gapga iymoningiz yo'qmi Nosirxon? Siz ham haliga kasbdanmisiz? Yangi maqsad olish tushunchaga bormagansiz, yirtiq maqsini yamash bilan yuribsiz hali ham. Birodar, ko'zni oching. Ko'zni oching. Alloh subhanahu va taolo xizmat qildiraman desa, butun dunyoni sizga xizmat qildirib qo'yadi. Alloh taolo
asramayman desa, butun dunyo sizga qo'llab-quvvatlov bersa, himoya bersa ham asralmaydi. Bu iymon bu. Buni o'rganing, Nosirxon. Ahmet Ismailov degan birodarimiz. Assalomu alaykum qora aka. Baqara surasi 226-oyatda ila haqida aytilgan. Ila hukmi qanday debdilar? Ila bu erkak kishi o'z ayoliga "Men senga endi yaqinlik qilmayman" desa va mana shu gapidan keyin haqiqatda yaqinlik qilmasdan 4 oy o'tkazib yuborsa, ila bo'yicha taloq tushadi. O'rtalaridagi nikoh fasx bo'ladi. Mana shu lafz bilan senga yaqinlik qilmayman deb orada 4 oy o'tkazib yuborsa o'sha mavzu bo'ladi. Bu kasal uzunroq, inshaalloh buni fiqhga aloqada to'xtalsak ham keyinroq to'xtalamiz. Xurshidbek Muhammad Roziqov, siz ham savol bermaysiz abror debdilar. Kimga aytyaptilar, mengami? Kimga savol bersam ekan? Nasrullo Mahmudjanov shogird deyaptilar. Kimni shogird deb aytyaptilar? Nimaga ishora qilyaptilar tushunmadim. Hello ustoz deganiga qancha haqorat qildingiz o'zingiz deyaptilar. Haqorat emas, u tushunadi Sardor nima deganimni. U haqorat emas. Haqorat emas, ya'ni meni ustimdan yoz bermang deganiga javob berdim Xurshidbek. Siz sal ziyoli odamsiz. Salmas umuman ziyoli, tushunchali yigitsiz. Sardor bilan oramizda bo'lgan mavzulardan biroz xabardor bo'lishingiz kerak. Agar xabardor bo'lmasangiz, bu gapni tushunmaysiz. Men unga hello dedim o'zi birinchi. U menga javob qaytardi hello deb. Keyin haqorat qilmadim. Menga aytyapsizmi, tushunmadim ya'ni. Men haqorat qilmadim uni. Yelvizak Anvar Navvar, to'ppa to'g'ri. Yelvizak. Haqorat emas bular, hammasi ironiy deyiladi, ironiy. Sarkazm deyishadi o'zlaricha ular. Sarkazm qildim men deyishadi. Bu haligi tungi klublarni yopish kerak, o'limni man qilish kerak degan bola bor edi-yu. Kallasi bilan urushib qolgan bola. U ham shu gaplarni sarkazm deb oqlamoqchi bo'ldi. Xuddi operatsiya stolida vafot topgan bilan tungi klubda o'ldirganini tenglab sarkazm qildi deyapti o'zi. Shunaqa odamlar bular. Ularga o'zlarining tillarida javob beryapman. Voy-voy, bunaqa yorug' bo'lib ketyapti. Nimaga buni bilyapti? Janob Turki, so'kmang. Bizni hurmat qilsangiz, so'kmang. Kerak emas. Ansor Ansor, shunday gapiryapsizki, o'zingizni oliy shayxlardek tutyapsiz. Xuddiki Samarqandiy domla sizga hali yetishi bordek. O'zingizdan past sanayapsiz debdilar. Sizni tushunchangiz bu Ansor Ansor. Sizni tushunchangiz to'g'ri tushunamiz. Odam grip bo'lganda ta'm bilmaydi. Grip bo'lib shamollasa, yegan narsasining ta'mini bilmaydi. Siz ham hozir jaholat gripidasiz. Aytgan gapimizni ta'mini bilmayapsiz. Tuzaling, tuzalib keting inshaalloh. Abdulloh Muhsin, o'sha imomlaringiz tazkiyatul qalb haqida birorta ish qildimi debdilar. O'sha imomlaringiz, gapni qarang. Imomlar bizniki emas demoqchi. Imomlar bizniki ekan. Birinchi qarang-da jumlani. Mutaassiblikni qarang-da. Imomlar bizniki ekan, bularniki emas. Qiziq. Tazkiratun qalb haqida birorta ish qildimi? Sanab beraymi qancha ish qilganini ularni? Har kuni imomlarimiz o'zbek millatining ihsonlari
o'zbek millatining ehsonlarida, ma'rakalarida amr ma'ruf qilishadi. Allohdan qo'rqgin, qiyomat bor deyishadi, namoz o'qigin deyishadi, haromdan saqlangin deyishadi har kun. Kunlik vazifalari. Birorta O'zbekistonda birorta shunaqangi marosim yo'qki, imomlarimiz qatnashmayotgan bo'lsa. 5 vaqt musulmonlarning namozlarini masjidda o'qib berishyapti jamoat. 5 vaqt. Juma namozlarida suhbat qilib berishyapti. Kamchiliklar bormi? Bor. Bu imomlarning birortasi payg'ambar emas chunki. Abdulloh Muhsin. O'sha imomlarimiz bizniki, sizniki emas-ku, siz qaysidir boshqa dindasiz, ya'ni. Bu da'voingizdan shunaqa kelib chiqyapti. O'sha imomlarimiz xatodir, nuqsondir, kamchilikdir, ummatning, millatning xizmatidalar. Oyliklari bir qo'lni uchiga sig'ib sig'maydigan darajada. Lekin eng sharafli, eng savobli ishni tepasida o'tiribdilar. Qancha sanab beray yana? Qancha sanab beray? Nikohlarni deyarli hammasini imomlarimiz o'qiyapti. Ikkita harom bir-biriga nojins, jinsan harom bo'lganlarni halol qilishyapti. O'liklarimizning janozasini shular o'qib berishyapti. Bularning vazifasi shu, shularni qilishyapti. Siz nima qilyapsiz endi Abdulloh Muhsin? Endi siz o'zingiz haqida gapiring. Kutamiz, siz ketib qolmaymiz endi. Siz ham ketib qolmang endi. Sizga bilan solishtiramiz imomlarning ishlarini. Kamron Bek, domda shu Samarqandning domlarining ma'ruzalarini eshitib ko'rsangiz, o'zbek ulamolariga tosh otganini sezmadim. Bemazhablikka ham targ'ib qilmayapti, keyin takfir ham qilmaydi, deyaptilar. Uni bilish uchun biroz ilm kerak. Imomlarimizga tosh otmasligi boshqa ma'nolari yaxshi, madaniyatli odam, qori inson. Ba'zi joylarda bu insonni bilaman. Lekin mazhab masalasida fikrini o'zgartirgan bo'lsa xursandmiz. Lekin fikri o'zgarmagan bo'lsa uni ajratib olish qiyin. Shuning uchun o'zimiz u mavzularda ko'p to'xtalmaganimiz sababi shu. Uni ajratib ola bilishlik uchun biroz ilm kerak. Ziyovuddin Muzaffarov, assalomu alaykum domlar. Rejissyorlik kasb haqida nima deysiz, debdilar. Rejissyorlik kasbi ham ma'qul kasblardan. Buni ham xalq, millat manfaati uchun yo'naltirsa, bundan foydalansa albatta ajoyib kasb. Men o'zimni ham rejalarim bor. Alloh nasib qilsa, o'zim jurnalistikada o'qiganman, lekin rejissaturada tajriba orttirib, bu Jahongir akamiz borlar. Hozir qaynoq mavzularda rejissyorlik bilan shug'ullanib turibdilar, ya'ni bu kasbni haqqini ado qilyaptilar. Shularni maslahati shu ma'nolarda xalqqa ma'rifiy ma'noda, xalqlarning ongini ochish, xalqqa ko'p narsani yetkazish ma'nosida bu kasb albatta manfaatli kasb. Bu ham xuddi pichoqqa o'xshaydi. Foydaga ishlatsa foydalik, zararga ishlatsa zarar beradi. Buni bu sohalarni ham bizning fidokor musulmonlarimiz egallashlari kerak aslida. Muhammad Azim Muhammadaliyev birodarimiz. Assalomu alaykum. Domla qo'yning tuxumini yesa bo'ladimi? Qo'y ham tuxumlaydimi? Qo'yni tuxumi deb boshqa narsaga ishora qilyaptilar menimcha. Bo'lmaydi. Harom hisoblanadi, yeb bo'lmaydi. Sardor Sardorov degan birodarimiz. Oxiratingizga foydasi bor deb o'ylaysizmi shu chiqishlaringizni? Hammaga tosh otyapsiz. Biron bir musulmon sizdan omon qolmas ekan, deyapsiz. Hamma degan kalima mutlaq narsani o'ziga ichiga oladi. Hamma 33 millionmi?
33 millionga tosh otyapman nima? Meni hech ko'rdingizmi, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufga tosh otganimni? Meni hech ko'rdingizmi, Shayx Ramazon Butiyga tosh otganimni? Meni hech ko'rdingizmi, Shayx Ibn Taymiyaga tosh otganimni? Meni hech ko'rdingizmi, Shayx Ibn Qayyimga tosh otganimni? Meni hech ko'rdingizmi, Muhammad Ibn Abdul Vahhobga tosh otganimni? Meni hech ko'rdingizmi, Mubashshir domlaga tosh otganimni? Meni hech ko'rdingizmi, ahli ilmlarimizdan birortasiga tosh otganimni? Hamma deganda kim aytyapti? Sardar Sardarov. Musannif Adham hamma bo'lsa, ha, Musannif Adhamga tosh otganman bir paytlardan hozirgacha, chunki u menga otgan toshini olib otganman o'ziga. Menga otgan tosh tegmagan, men olib otgan tosh tegdi unga. Uning atrofidagilarga ham sachrab tegdi. O'shanga alam qilishyapti, ularga alam qilyapti. Men bugungi kunda Musannif Adhamning boshida bir musibat bor ekan, bu gaplarni gapirish to'g'ri emas, yaxshi emas o'zi. Alloh najot bersin. Alloh nusrat bersin. Men duo qilaman. Lekin uning fitnali mavzularning shayxi ekanligini shaxsan bilamanman. Aytib qo'yish meni ham haqqim. Meni ham haqqim u. Hamma haqiqatlarni aytayotgan odamlar ham haq bo'lavermaydi. Buni ham bilib qo'yish kerak. Sardar Sardarov, og'zingizga kelgan gapni gapiraveryapsiz. Oldingi suhbatda ham ancha gap gapirib tashlabsiz. Oxiratimga foydasi bor deb albatta o'ylayman. Chunki men la as'alukum alayhi min ajr. Bu aytayotgan gaplarimga ajr, mukofot, qandaydir maqtov so'ramayapman. Bu suhbatlarimning orqasidan menga keladigan troll yoki haqorat yoki turli xil obro'ga tajovuz qiladigan iflos jamoaga tosh otib qo'yganligimni bilaman. Bu qaytishi borini ham bilaman. Lekin shunda ham aytayapman qo'rqmasdan. Sardar Sardarov, siz ham yuzingizni ochib chiqib gaplashing shu mavzularda. Qo'lingizdan kelsa. Men qo'limdan keldi, hech kim qila olmaydi degan ma'noda gapirmayapman. Yuzni berkitib olib bunga o'xshagan gaplarni gapirish oson. Hammani haqorat qilasiz, hamma sizdan omon emas. Nima deganingiz u? Bu ta'rifni Ibn Taymiyaga berishgan bir paytlar. Ibn Taymiyani ham tosh otmagan odami qolmagan. Nimaga? Bid'atni ko'rgan, zalolatni ko'rgan, fitnani ko'rgandan keyin to'xtamagan odam. To'xtatisha olmagan uni. Qamab ham to'xtatisha olmagan. Qamalsa ham ichkarida ham yozavergan, tashqarida ham yozavergan. Jihodda ham oldinga chiqib jang qilavergan, uyda o'tirsa ham, masjidga borsa ham faqat shu odamlar bilan shug'ullangan. Hali rofizalarni, hali botiniylarni, hali shiyalarni, hali xavorijlarni, hali nasroniylarni, salbchilarni, hali tatar mo'g'ullarni tinch qo'ymagan. Sizning lug'atingizdan uni ham hammani bid'atiga, hammaning zalolatiga qarshi chiqqan odam bo'lgan u ham. Sizning lug'atingiz bilan, lekin salaf ulamolardan hech bittasiga til tekkizmagan. Sahobalarni osmonga ko'targan. Mazhab ulamolarini boshiga qo'ygan. Tasavvuf ulamolarini haqlarini boshiga qo'ygan odam. Hammani haqorat qildi deb tuhmat qilishadi Sardar Sardarov sizga o'xshab. Do'stim, samimiy bo'ling. Birodaringizman men sizni. Musulmonman, alhamdulillahi robbil alamin. Qiyomatda shu gaplaringiz uchun biz yuzlashamiz hali. O'sha yuzlashganimizda bu gaplaringizdagi tuhmat ma'nolariga javobgar bo'lib qolmang deyapman sizga. Siz bilan husumatlashmayin qiyomat kunida. Shu dunyoni o'zida halollik istab oling. Nima qilasiz tuhmat qilib? Kimga nima deb gapirayotganimni bilamanmi? Bilib qo'limda dalilim bor uchun gapiryapman. Abdushakur Yo'ldosh Ali degan birodarimiz. Domla filmlardagi nikohlarning hukmi qanday bo'ladi? Oldindan rahmat debdilar. Mana shu juda nozik mavzu, nikohning va taloqning qul ozod qilishning hazili ham chin, chini ham chin degan ma'noda hadislar bor. O'sha joiz emas. Nikoh bu muqaddas tushuncha, shariatning asoslaridan, shariatning ya'ni shiorlaridan hisoblanadi. Bu kino o'ynaydimi? Turli xil sahna ko'rinish qiladimi? Bunga o'xshagan narsalarni joiz emas, yaxshi emas deydi ulamolarimiz. Ayniqsa shariatning nozik mavzularini askiya qilish. Yaqinda bittasini qo'yishdi, nima dedi? Dollar jahannamga ketibdi-yu, so'mlar hammasi jannatga ketibdi deb bittasi askiya qilibdi. Joiz emas shu narsalar. Alloh taolo Qur'oni Karimda
shariatning shiorlarini ustidan kulishning kufr ekanligini aytgan. Allohning rasulini ogohlantirgan. Ularga ogohlantirish kerakligini aytishlikni buyurgan. Qul la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Uzr aytmanglar. Uzr aytmanglar. Kofir bo'ldinglar iymondan keyin deb Alloh taolo Qur'oni Karimda shu munofiqlarni eng kattasini hadafga olgan, qiyomatga qadar bunga o'xshagan narsalardan ogohlantirgan. O'sha nikoh masalasi ham shunga o'xshagan mavzulardan. Ehtiyot bo'lish kerak, hamma narsaga, hamma mavzuga uni aralashtiravermaslik kerak. Borgan sari oftob tushyapti turgan joyimizga. Masjidni biroz aylanaylik. Masjidimizni bir tomoni bitgan. Endi buni qo'shimcha tomoni bor. Qo'shimcha tomoniga ham Alloh nasib qilsa harakat bo'lyapti. Buni mana hali oq turibdi. Inshaalloh buni naqshini qilamiz. Mana bu gilamlarimiz shunaqa ahvolda. Ko'rpachalarni solib qo'yganmiz, palos bo'lib yotibdi. Buni tagida poli ham biroz qiyshaygan. Iloji bo'lsa polini olib tashab, stoyashka qilib, ichiga bu ana palovoy atopleni degan narsa bor hozir, poldan istadigan. O'shani qo'yib, ustiga bir tekis gilam yopib yozishimiz kerak. Hali gilam olib beraman degan birodarimiz shu yerda turibdilarmi? Ish qilib ketib qolmasalar bo'ldi. Aytgan gaplariga inshaalloh savobga ham daxil bo'lib qolarlar. Gilam bo'lsa, sog'ib olardik. Ozgina o'tirsakmi? Orxan Kantale, xush kelding abi. Nasılsın? Ne yapıyorsun? Orxan Kantale bu birodarimiz, Turkiyada tanishganmiz, kurt o'zlari, kurt asllik. Xo'p. Xo'p. Qaysi masjid deptilar? Bizning qishlog'imiz, Karkidon masjidi. Salom beryaptilar Qirg'izistondan Abdulmalik Xo'jamov. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Barcha salom berganlarga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Muhammad Ali, Muhammad Ali degan birodarimiz. Assalomu alaykum Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf rahimahulloh borgan masjidni qoraka deptilar. Hazrat kelganlar bu masjidga. Biz uyimizda to'y qilganimizda hazratni aytganmiz. Qiziq hodisa, hazrat o'sha paytda kelib, peshinni mana shu masjidda o'qiganlar. Shu masjidda peshinni o'qib, keyin bizni uyimiz taxminan bir 50 metr narroqda, teparoqda o'sha yerda to'yni o'tkazib berganlar. U paytlarda qiziq holatda hazratni farosatlariga bir ishora qilib ketay. Biz ro'yxatdamiz. Ro'yxatda endi o'sha turli yomon ko'zlar bilan qarab yurishadi bu ro'yxatdagi odam qilib. O'zim bilan yaxshi muomala qilishadi. Avvalroq sal yomonroq muomala ham bo'lardi. Hazrat to'yga aytganimdan keyin, hazrat kelib ketganlaridan keyin mutlaq muomalalar o'zgargan. Ya'ni biz unaqa ro'yxatga tuhmat bilan tushib qolganligimiz, o'sha avval SSR paytida o'zini imom qilib olib, bu masjidda imomlikni da'vosida bizga nisbatan tuhmat uyushtirganlarga xalq keyin quloq solmay qo'ydi. Hazrat rahimahullohning qadamlari kelib oddiy to'y haqidagi suhbatlaridan keyin ancha munosabat o'zgardi. Alloh taolo rahmat qilsin. Shunaqa ajoyib inson edilar. Juda ko'p bunga o'xshagan yaxshiliklarni hazratdan ko'rganmiz. G'olib ibn Abdul Hamid degan birodarimiz. Ustoz savolim ko'rinmayapti shekilli. Chet ellik g'ayri dinga Ahmad Didotni tavsiya qilsak bo'ladimi debdilar? Bo'ladi, inshaalloh bo'ladi. Ahmad Ismailov degan birodarimiz. Qora aka, bo'yniga masx tortish oyat orqali yoki bu borada hadis orqali kelganmi debdilar? Hadis bor. Zaifligi bor to'g'ri hadisni. 3 ga yaqin, 4 ga yaqin hadis kelgan. U hadislar
bo'yinga masx tortishning mustahab amal ekaniga dalolat qiladi. Vojib emas, farz emas, sunnati ta'kidlangan emas, lekin mustahab amal. Yaxshi, mustahabni ham mustahab ekan deb ketavermaslik kerak. Mustahab Alloh uchun mahbub bo'lgan amal. Alloh yoqtiradi, Alloh yaxshi ko'radi degan amal hisoblanadi. Alloh yaxshi ko'radigan amallarni e'tiborsiz qoldirmaslik kerak. Bo'yinga masx tortishni bid'at deyatganlar boshqa usul bo'yicha boshqa ulamolarning gapini olishyapti. U gap bizning dalilimiz amal qilishlikda to'g'ri deb bilamiz. Ularnikini xato ehtimoli bor deymiz. Bizning mazhabning tushunchasi shu. Bo'yinga masx tortish mustahab amallardan. Alisher Bedelbekov degan birodarimiz. Ustoz, masnun duolarda qo'l ko'tarish sunnatdanmi debdilar? Duoda qo'l ko'tarish alohida mavzu. Duoda qo'l ko'tarish to'g'risida hadisi shariflarda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan rivoyatlar kelgan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam duo qildilar. Masalan, duo qilganlarida qo'llarining oqligini ko'rdim degan ba'zi sahobalar. Namozdan keyingi duo ko'targanlari to'g'risida dalillar bor. Buni umumiy xulosasi duoda qo'l ko'tarishlik bor. Faqat deydi ba'zi ulamolar, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ko'targan o'rinlarda ko'tarishlik sunnat. Rasululloh qo'l ko'tarmagan o'rinlardagi duolarda qo'l ko'tarish sunnat emas deydi ba'zi ulamolar. Bunchi ham quvvatli gap. Lekin ba'zilar aytadiki, duoda qo'l ko'tarish rivoyatlarda bormi? Qayerda duo qilsa, o'sha yerda qo'l ko'tarsa bo'laveradi deyishadi. Shuning uchun kengroq fikrlab, kengroq olaverish kerak. Ya'ni odamlarning e'tiborini ham e'tiborga olish kerak. Ba'zi o'rinlarda dasturxon ustida qo'l ko'tarib duo qilinadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan dasturxon ustida qo'l ko'tarib duo qilganlari rivoyati yo'q, kelmagan. Rasululloh qo'l ko'tarmaganlar deb qo'l ko'tarmasangiz, atrofdagi odamlar sizga g'alati tikilishi boshlaydi. Fitna bo'ladi, fasod bo'ladi, turli holatlarga duch kelishingiz mumkin. Shuning uchun bunaqa mavzularda atrofdagi odamlarning ham e'tiborini oling. Abdulloh Muhsin imomlaringiz deyilganda ko'cha tilida gapirildi. Darrov fil yasash shart emas. Kuchiyski bratan ekan-ku bu kishi. Abdulloh Muhsin Kuchiyski ekanlar. Biz yana ko'cha tilini tushunmaymiz-da, bratan. Ko'cha bolalar, endi ko'cha bolalar endi shunaqa bo'ladi-da, sindirib qo'yadi gapni. Bu imomlaringizning gapini orqasida ozgina nafasam damam bor shikilliga damlabam gapirgan bo'lsa, imomlaringiz bo'lsa kerak buni tagida. Uni eshitmaganimizga javob bera olmadik shekilli. Abdulloh Muhsin Kuchiyski bo'lsangiz, ko'chada o'ynab turing hozir. Biz uy odamlarimiz hozir uy haqida gaplashyapmiz, uy ichida. O'zi asosiy savollar shu. Abdulmalik Xo'jamov bu ham aytibdi, bermaydi javob. Qarang, chaqaloqlar biladigan savollarga javob beryapti, lekin o'shancha jiddiy savollarga javob bermayapti. Qiziq. Qaysi savolga javob bermadim ekan? Savol javob muxolifatga javob bermang debdi Anvar Navvor birodarimiz. Shu endi savol bo'lsa javob beramiz.
Savollar bo'lsa beringlar birodarlar. Abu Muxlis Yahyaxanov birodarimiz. Domla bir birodarni bloklab qo'yibsiz. Beayb siz bilan. Beayb siz bilan. Namanganda mikrorayonda ko'rishganda blokdan ochib qo'ying degan, uni rasmi bor ekan. Kamolov deganimi shu, kim edi o'sha? Shu juda ham yomon bo'lib qoldi Facebook qanaqasida. Yeshio chiqadi, bossangiz ochmaydi, like bos deydi. Tagidagi savol ko'rinmaydi. Muxlis Abu Muxlis Yahyaxanov, agar men bilgan odamni aytayotgan bo'lsangiz, u odamni bekordan bekorga bloklamadim. U o'sha tanish bo'lsangiz aytib qo'ying, mashinasini meni yuraversin. Unday odamlar bilan bu do'st bo'lib, yonma-yon o'tirishlik men o'zimga loyiq deb bilmadim. Ularcha baland odamlar, osmonda yurib turishaversin hozir. Ko'rdim bir ikkita joyda aytgan gal, Abdulhay Kamalovmidi? Hozir shu kunlarda biz orqamizdan chaynayotgan gaplarini ko'rdim. Menga tashlashdi, screenshotlarda ko'rdim. Ma'qul tushunchadagi bollar emas, menga ma'qul emas u bollar. Shaxsan men ko'rmaganim yaxshi. Gapi bo'lsa kelsin karkidondaman. Shu yerda gaplashaveramiz. Ya'ni nima xatoimiz bo'lsa kelib yuzimizga aytsin. Anvar Namar, karkidon nimaga bunday nomlangan debdilar. Avval aytgan edim. Bir turli xil fikrlar bor. Turkmanistonda Karki degan joy bor. O'sha joyda Amir Temurni xos lashkarlari bo'lgan bu lashkarlarni olib kelib, o'sha yo'l-yo'lakay shu joylarda o'rnashtirgan juda ham shirin suvimiz bor. Buloq qaynab chiqadi. Qishloqimiz boshida buloq, oxirigacha buloq. O'sha buloqni suvidan ichadi qishloq. Kelib joylashgan Karkidanmiz, Karki degan joydanmiz degan ma'noda Karkidanmiz deb Turkmanistondagi Karki degan joyga nisbat o'laroq shunaqa nom bo'lib qolgan deyshadi. Lekin aniq bir rivoyatni sanadini bilmayman lekin. Alhamjon Xo'jayev birodarimiz. Domla al-Adabul Mufraddagi hadislar ham Sahihul Buxoriydan olinganmi debdilar? Yo'q. Unday emas. Imom Buxoriy Sahih Buxoriyni, ya'ni sahih o'zlarini sahihlarini to'plashlikda shartlar qo'yganlar. O'sha shartlarga muvofiq bo'lgan hadislarni olganlar. Bu Mas'alatul Liqo degan mavzu bor, avval suhbatlarda aytganmiz. Roviyning rivoyatini kimdan rivoyat qilayotganligini ko'rgan uchinchi shaxs bo'lmasa rivoyatni olmagan. Shunaqa qattiq shart qo'ygan sahih to'plamlariga. Boshqa kitoblarda bunaqa shartlar yo'q. Adabul Mufradga u shartlarni qo'ymaganlar. Adabul Mufradda islom ilmiy manbalari, ilmiy madrasasida shu hadislar bor. Odobga tegishli, axloqqa tegishli shu mana shu hadislar bor deb ularni yengilroq usulda olganlar. Adabul Mufradning sanatlari Sahih Buxoriyga qo'yilgan sanatlar bilan uyg'un emas. Adabul Mufradda yengilroq qaraganlar Buxoriy va Buxoriyning o'zlarini asarlari, u kishi o'zlari 600 ming turqdagi hadisdan Sahih Buxoriyni chiqargan bo'lsalar, shuncha hadislardan Adabul Mufradni olib chiqargan bo'ladilar. Akmalxon Yusuf birodamiz, ustoz masjidning devorlari ham bittimi debdilar. Devorlari bitti, hovli ham bitti. Men hovlini ham bir ko'rsatay. Hovlini chiroyli qilib qo'yishdi, bolalar. Naqshlar chiroyliqa. Shu qo'lda chizgan buni bizni shu Nurullohxon degan akamiz borlar. Shu kishi chizganlar. Bu hovlimiz. Hovlini ham bir ko'rsatay sizlarga. Masjidimizning hovlisi. Eshiklari bu hovlimiz mana. Hovlini yaxshi qilib qo'yildi, alhamdulillah, ajoyib. Devorlari bitti.
Bu bir yerde karavulhanımız var. Bu ihsan kutusu. İhsan kutusu. Suni kurşken. Ya suni hem kursatayım. Mescidde içiden suge çöğedigen cahit kagemiz. Bizi hocakemizin kursatıp koyun diye yaptılar. Közler bir güzellik kursun degen. Janr boyunca sizlerge suni kursatay. Mescidimizin sularını. Bu havlu. Havludan suge çöğemiz manetten. Suğumuz ota şırın. Mana tushadigan joyimiz. Butun qishloq shu tomondan ichadi. Salqin. Mana suv. Ichkaridan chiqib kelyapti. Bismillah. Elhamdülillah ala kulli hal. Bahanada su içtik. Hop. Savollarımız tükegen bolsa biz de batareykemiz bana 10% koptu. Sohbet diyem yakullemiz inşallah. Allah nasip kısa yine keyingi sohbetlerimizde görüşemiz. Bugünkü savol cevaplarımız burada ilk kırda buldu. Haq taolo barchamizni hidoyatdan ayirmasin. Boshiga mushkulot tushgan birodarlarimizga najot bersin. Boshqa musulmonlarimizni ham ibrat bilan, aql, farosat, hushyorlik bilan peshvolarimizga ergashib borishligimizda Alloh taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Ulamolarimizni qadriga yetib, ularning yo'riqlaridan yurib, ularning maslahatlari bilan haq yo'lda bardavom bo'lishimizda Alloh taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Hop. Oxirgi bitta savolni o'qib qo'yamiz. Bitta savol. O'qib qo'yamiz. Davronbek Abdullayev degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Tariqat masalasida Turkiyadagi Mahmud afandiga qo'l bersa bo'ladimi debdilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning xulqlari to'g'risida Oysha onamiz radhiyallohu anhodan rivoyat bor. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Allohga qasamki biror marta begona ayolning qo'lini ushlamaganlar degan. Ma'noda hadis bor. Endi Mahmud afandi to'g'rilarida u jamoatning o'zining muridlari yaxshi fikrlar bildirishadi. Bu Jubbali Ahmad Xo'ja o'sha Mahmud afandining muridlaridan hisoblanadi. Ularni haq taraflari, dinga xizmat qilayotgan jihatlari bor albatta, lekin tariqat mavzusida imkon qadar yaxshiroq e'tibor qaratish kerak, ko'proq ilm o'qish kerak. Agar Turkiyada bo'lsangiz, sizga tavsiyam Ehsan Shem Ojak degan birodarimiz bor, ahli ilm zotlaridan. Shu kishining oldiga boring. Undan tashqari yana Abu Bakr Sifil degan ustoz ulamolardan zotlar bor. Shu kishining oldiga boring. Bu zotlarga men yo'l topolmay qolaman desangiz, yo'l topolmay qolaman desangiz, siz Odiljon Muhammad degan qo'qonlik birodarimiz bor, Turkiyada yuribdi bu kishi. O'sha kishining oldiga boring, u kishi sizga yo'l ko'rsatadilar. O'sha kishining maslahatini, o'sha kishining aytgan ishlarini, iloji bo'lsa u kishi ham shayxlari bor, o'zlari ham virtlarni ko'p mavzularga aloqador odam. U kishidan o'sha virtlarni oling, vazifalarini qiling, inshaalloh xayriyat, yaxshilik bo'ladi. Alloh taolo barchalaringizni omonlikda, yaxshilikda, xayriyatda o'zi muhofaza qilsin. Shariatga amal qilib borishimizda Alloh taolo bizlarga o'zi nusrat bersin. Dinimizni amal qilib, o'rganib saviyamizni din borasida yuksaltirib, kelajak avlodimiz, avlodlar uchun dinimizni omonatini yetkazib borishimizda Alloh taolo bizlarga nusrat, yordam bersin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va axiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin.
Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.